2024 yılda Vladimir Putin'in oxirgi prezidentlik muddatı nihoyasiga yetish kerak. Ammo u o'zining muddatini cheklagan konstitutsiyani qaytadan yozmoqda. В принципе, этот вариант был бы возможен. Umuman olganda bu variant mumkin. Faqat bitta shart bilan. Agar Rossiya Federatsiyasining Konstitutsion sudi bu kabi tuzatish asosiy qonun tamoyillariga zid emas degan xulosani bersa. Chorshanba kuni Rossiya Dumasi Konstitutsiyaga o'zgartirishlarni qabul qildi. Unga muvofiq Putinning prezidentlik muddati 0 ga tenglashtiriladi. O'zgarishlar hali Konstitutsion sud tomonidan va umumxalq referendumida ma'qullanishi kerak. 67 yoshli Putin 20 yildan buyon hokimiyatda. 2008 yilda u ikkinchi prezidentlik muddati so'ngida konstitutsiyani buzmagan va bosh vazir lavozimini egallagan. Agar o'zgartirishlar ma'qullansa, 2024 yildan so'ng ham yana kamida 16 yil prezident lavozimini egallashi mumkin. Bu uni Rossiya tarixida eng uzoq va eng keksa hukmdorga aylantiradi. Ammo hamma ham buni ma'qullayotgani yo'q. Problem. Человек, который привёл Россияның башыга тәртипсизлек ва фалокатларны салган адам умрының ахыргача хакимиятта калады. Бундан хам яман булышы мөмкин эмас. Путин до 2036 года Путин 2036 елгача калышыны тасаввур хам кылып булмайды. Prezidentlik muddatini uzaytirish uchun referendum o'tkazish va konstitutsiyaga o'zgartirishlar kiritish sobiq sovet hududi uchun yangilik emas. O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimov o'ziga tobi parlament yordamida konstitutsiyaviy o'zgarishlar qilish orqali umrbod prezidentlikda qolgan edi. Kim uchundir Putinning ham umrbod prezidentligi tasavvur qilib bo'lmasligi mumkin. Ammo Putinning o'zi uchun aftidan bu oldinga yagona yo'l.